Hammaga salom. Bugun biz sizlarga mavjudligiga ishonish qiyin, eng noyob va g'ayrioddiy odamlarni ko'rsatib o'tmoqchimiz va ular tanilishga loyiq. Xo'sh, unda tezgina ular haqida so'zlab o'tsam. Mashinani qo'lsiz bemalol haydaya oladigan qiz, 57 razmer oyoq kiyim kiyadigan o'smir, g'ayrioddiy yuzga ega kolumbiyalik qiz va boshqa shunga o'xshash qahramonlarimizni uchratishingiz mumkin. Videoni boshlashdan oldin sizdan videoga bitta like bosib qo'yishni so'rab qolamiz. Va ajoyib eslatma do'stlar. Bugundan boshlab kanalimizda videoning orasida ajoyib mantiqiy savol berib boramiz va kommentariyada to'g'ri javobni topgan odamlarni keyingi videolarda ko'rsatib boramiz. Qani unda siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Lady Ardila bir qarashning o'zida bu 29 yoshli kolumbiyalik qizni o'ziga xosligini bilib olishga yetarli bo'ladi. Qizning yuzi g'alati shaklda va katta. Agarda siz bu plastik operatsiyadan keyin shu holatga tushgan deb o'ylagan bo'lsangiz, adashasiz. Ledining yuzi tabiiy shunaqa holatga kelib qolgan. Bunga sabab to'lali displaziya bo'lib, bu juda kam uchraydigan kasallik. Bu kasallik skelet rivojlanishining buzilishi va sog'lom suyaklarning to'lali to'qimaga aylanishidir. Buning hammasi yoshlik davrida doktorlar uning yuragida kamchilik borligi tashxisini qo'yganidan boshlangan. Vrachlar uning yuragini operatsiya qilishgan va operatsiya muvaffaqiyatli o'tgan. Lekin Ledining aytishi bo'yicha doktorlar operatsiya vaqtida unga keragidan ko'proq steroid berishgan va bu unga gipofizni paydo qilgan va displaziyani qo'zg'agan hamda yillar o'tgani sari shu holiga kelib qolgan. Vrachlarning aytishi bo'yicha Ledining kasalligi juda og'ir bo'lib, uning oyoqqa turib ketishiga umid yo'q. Hatto 12 yoshgacha ham yashay olmaydi deb hisoblashgan. Ammo kolumbiyalik qiz vrachlarga teskarisini ko'rsatdi. Oqsoqlanib yursa-da yuradi. Yuzining shakli sababli ovozi ham boshqacha chiqadi. Boshqa joylari bo'yicha xuddi o'zimizga o'xshaydigan odam. Tisha Shelton o'z ishining ustalariga qo'li gul usta deyishadi. Bu qahramonimizga esa oyog'i gul deyishimiz mumkin. Sababi bu qiz tug'ma qo'lsiz yaralgan va bu unga hayotdan to'laligicha zavq olishga xalaqit bermadi. Tisha sog'lom odamlar nima qila olsa, hammasini uddalaydi. 2012-yil Tisha o'zining YouTube kanalini ochdi va u yerda qo'lsiz qanday yashayotganini va ishlarni qanday o'tilayotganini yoritib boradi. Bir videosida oyoqlari bilan qanday ovqat tayyorlashni ko'rsatsa, boshqasida odamlarni hayratga solib, qo'lsiz qanday mashina haydashni ko'rsatadi. Tan olish kerakki, qiz mashinani haqiqatdan ham juda yaxshi boshqarar ekan. Bu qizga qarab ko'pchilik uning soqollari suniy, uning o'zi yopishtirgan deb o'ylaydi. Agarda shunday bo'lsa, bu qiz videomizda bo'lmasdi. Bu 28 yoshlik amerikalik qiz kam uchraydigan gersutizm kasalligiga chalangan. Bu kasallik organizmda gormonal o'zgarishlarga olib keladi. Shu o'rinda tanada tuklarning o'sishiga. Dakotaning yoshligi juda og'ir kechgan. Oddiy bolalarga o'xshab yurishi uchun soqollarini olib yurishni o'rgangan. Go'zallik salonlariga borib, soqollarini oldirishiga qaramay, naf bermagan. Vaqt o'tganidan keyin o'zini boricha qabul qilib, soqol uni boshqalardan ajratib turuvchi o'ziga xoslik deb hisobladi. Hamda hozirda o'z ko'rinishidan faxrlanib yurmoqda. Ba'zi qizlar yuzidagi soqoli bilan ajralib tursa, ba'zilari sochlarining uzunligi bilan. Videoni ko'rishda davom eting. Sizni oldinda xuddi mult qahramoni Rapunzel kabi uzun sochlarga ega qiz va 57-chi oyoq kiyim razmerli o'smir hamda sizni qo'rqitib yuboradigan darajada ko'zini kosasidan chiqaradigan britaniyalik haqidagi videolar kutib turibdi. Mantiqiy savolga ham yetib keldik. Undan qanchalik ko'p olaversangiz, u shunchalik kattalashib boraveradi. U nima? Javoblaringizni kommentariyada albatta yozib qoldiring. Naomi Elizabeth Romero Juan. Mult qahramonlar multfilmlarda qolib ketadi. Lekin bu 25 yoshlik perulik qiz o'zining sochining uzunligi bilan dunyoga tanilgan. Uning sochining uzunligi 178 cm tashkil qiladi. Naomi sochini necha yildan buyon o'stirib kelayotganini sir tutmoqda. To'g'ri, bu dunyodagi eng uzun sochlar hisoblanmaydi. Ammo bu sochlar hech qanday parvarishlarsiz o'sgan eng uzun soch hisoblanadi. Naomining aytishi bo'yicha, bu uning genida bor va o'zining sochlarini yaxshi ko'radi. Hamda kuchli shamol bo'lgan paytlarda unga qiyinchilik tug'dirishi haqida aytadi. Uning sochlarini yig'ishtirish uchun soatlab vaqt ketishini va yurgan paytlarida ba'zida tovoni bilan bosib olishini ta'kidlab o'tadi.
lekin bu muammolar sababli sochidan ayrilishni xohlamaydi va yaqin orada Guinness rekordlariga o'z arizasini tashlamoqchi bo'lib turibdi. Oyoq kiyimingiz o'lchami nechchi? O'ylaymanki, oramizda oyoq kiyimining kattaligi bilan maqtana oladigan odam yo'q bo'lsa kerak. Mana bizning keyingi qahramonimiz, germaniyalik Lars Motza. 2019-yil 16 yoshida eng katta oyoq kiyim razmerli o'smir sifatida Guinness rekordlari kitobiga kiritildi. Uning oyoq kiyimi o'lchami 57 bo'lib, oyog'ining uzunligi 35 cm yetadi. Larsga ko'pchilik ishonmaydi. Kunlarning birida Tsyurix aeroporti ishchilari Larsni oyoq kiyimida biror narsa yashirayotganda gumonlab, oyoq kiyimini yechishini so'rashgan ekan. Larsga odamlar bilan suhbatlashish yoqadi. Uning eng katta muammosi oyoq kiyim topishdir. Magazinlarda bunaqa katta oyoq kiyim sotilmaydi. Shu sababli uni buyurtma berib tiktirishadi va bu ularga 1500 euroga tushadi. Mana sizga rekordning teskari tomoni. Oyoq kiyimdan tashqari Lars sinalardan ko'tarilishga qiynaladi. Futbol, basketbol, hokey o'ynay olmaydi. Nima bo'lganda ham Lars o'zidan xursand. Axir u Guinness rekordlari kitobiga kiritilgan. John Doyle. Ko'zini kosasidan chiqarish odatda ko'zni katta ochish deb tushuniladi. Lekin bu narsa John Doyle'ga aloqador emasmi deyman? Nimaga deysizmi? Hozir bilib olasiz. Britaniyaning Liverpool shahrida yashovchi John Doyle ko'zini o'z kosasidan shunday chiqaradiki, uni ko'rib hayron qolasiz. Hatto qo'rqib ketasiz desam ham mubolag'a bo'lmaydi. U bu qobiliyatni 2011-yilda ochdi. Shundan so'ng ko'zini kosasidan chiqarish bo'yicha mashqlar qilib boshladi. Boshida John o'ziga katta maqsadlarni qo'ymagan edi. Shunchaki internet tarmog'idagilarni ko'nglini olar edi. Shu orqali u mashhur bo'lib ketdi. Turli xil teleshoulardan taklifnomalar ola boshladi. Hatto Yaponiya va Amerika shoularidan taklifnomalar oldi. Shundan so'ng u Guinness rekordlariga kirish uchun ariza tashladi. 2013-yilda Guinness rekordlari mutasaddi xodimlari oldida ko'zini o'z kosasidan 14 mm-gacha chiqardi. Afsuski, rekord hisoblanmadi. Yo'q, bu rekord u ko'zini kosasidan kam chiqarganligi sababli emas. Mutasaddi xodimlar o'lchash asbobini faqat 12 mm-gacha o'lchash imkonini beradigan moslama olib kelganliklari sababli hisoblanmagan. Lekin nima bo'lganda ham 2007-yilda Kim Goodmanga tegishli bo'lgan 12 mm rekordni norasmiy bo'lsa ham yangiladi. Sara Messi. Agarda siz o'zingizni semiz deb hisoblasangiz shoshmay turing. Sizga hali Sara Messiga yetishingizgacha bor. Bu 40 yoshli ayol eng katta dumma sohibi hisoblanadi. Uning dummasining aynala o'lchami 213 cm bo'lib, o'zini 90-60-90 hisoblaydigan modellarnikidan deyarli 2,5 barobar katta. Uning tashqi ko'rinishi boshqachaligi sababli ko'p ko'zga tashlanadi va u mahalliy mashhurlardandir. Shu sababli ko'zdan qocha olmaydi. Uning muxlislari juda ko'p, hamda uni qo'llab turadilar. Bu tomoni yaxshi albatta, lekin Saraning boshqa muammolari ham bor. U eshiklardan qiyinchilik bilan o'tadi. Ko'pincha o'zining gabariti sababli o'tirgan narsasini sindiradi. Shu sababli nogironlik pensiyasini ham oladi. Sara ba'zida unga qiyin bo'lishini tan oladi. Shunday bo'lsa-da, u o'zining hajmlaridan faxrlanadi. Bugunchalik bizda shular edi. Kommentariyada qaysi bir g'ayrioddiy yoki o'ziga xos odamlar sizda eng katta taassurot qoldirganligini yozib qoldiring. Hamda hali beri kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni ham unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. Xayr, sog' salomat bo'ling.